Xalqaro mezonlar va standartlarga mos milliy saylov qonunchiligimiz asosida o'tkazilgan saylov jarayonlari parlament quyi palatasida xalqaro kuzatuvchilar ishtirokida kechgan uchrashuvlarda ham asosiy mavzuga aylandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi Davlat Dumasining Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi ishlari, Yevrosiyo integratsiyasi va vatandoshlar bilan aloqalar qo'mitasi raisi Leonid Kalashnikov boshchiligidagi delegatsiya a'zolari bilan uchrashdi. Muloqot avvalda mehmonlarga keyingi yillarda mamlakatimizda barcha sohalarda olib borilayotgan islohotlar, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi fraksiyalar va qo'mitalar ish uslublari xususida batafsil ma'lumot berdi. Mehmon O'zbekistonda amalga oshirilayotgan siyosiy, huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy islohotlarni yuqori baholadi. İki tomonlama hamkorlikni rivojlantirishda ishonchli muhitni yaratilishiga qaratilgan parlamentlararo aloqalarni yanada yaxshilash, siyosiy muloqotlar muntazamligini ta'minlash muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladi. Uchrashuv yakunida parlamentlararo hamkorlikni rivojlantirish masalalari yuzasidan qator taklif va tavsiyalar berildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari Yevropa parlamenti deputati Terri Mariani bilan uchrashdi. Suhbat chog'ida delegatsiya a'zolariga O'zbekistonda demokratik davlat qurish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar har tomonlama puxta o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosatning ustuvor yo'nalishlari to'g'risida so'zlab berildi. O'z navbatida mehmon O'zbekistonda ro'y berayotgan ijobiy o'zgarishlarni, mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlar natijalarini ijobiy baholab, Markaziy Osiyo mintaqasida xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishda O'zbekiston alohida o'rin tutishini ta'kidladi. Tomonlar O'zbekiston bilan Yevropa parlamenti o'rtasidagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari yuzasidan ham fikr almashishdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi navbatdagi uchrashuv Gruziya parlamentining Gruziya-O'zbekiston parlamentlararo hamkorlik guruhi raisi Irakli Mezurnishvili bilan bo'lib o'tdi. Muloqot avvalida mehmonlarga saylovlarni ochiq va oshkora o'tkazish bo'yicha yaratilgan sharoitlar, milliy saylov qonunchiligini yanada rivojlantirish, xalqaro mezonlarga moslashtirish bo'yicha qilingan ishlar haqida so'zlab berildi. Tomonlar parlamentlararo aloqalarni yanada rivojlantirish holati va istiqbollari, ikki mamlakatning savdo-iqtisodiy, innovatsion, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorligi masalalarini ham atroflicha muhokama qildilar. Menga bo'la возможность вчера посетить. Men kecha ko'plab yirik saylov uchastkalarida bo'ldim. Saylov jarayonlari tashkiliy jihatdan yuksak saviyada bo'lib o'tdi. Pandemiya davrida bunday siyosiy tadbirlarni o'tkazish har bir davlat uchun o'ziga yarasha qiyinchiliklarni tug'diradi. Lekin O'zbekistonda saylovlar har bir fuqaroning xavfsizligini ta'minlagan, barcha standartlarga amal qilgan holda o'tkazildi. E'tiborini tortgan jihat yagona elektron ro'yxat tuzilgani bois fuqarolar nafaqat ro'yxatdan o'tgan joylari, balki yashab turgan joylardan ham ovoz berish imkoniga ega bo'ldilar. Jarayonlarda aholining yuksak faolligini ham kuzatdim. Bu esa O'zbekiston fuqarolari yurt kelajagiga befarq emasligidan dalolat. Navbatdagi uchrashuv Turkiya Buyuk Millat Majlisi deputati Osman Mesten bilan bo'lib o'tdi. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga va saylov qonunchiligiga saylov jarayonini yanada demokratlashtirish va erkinlashtirish bo'yicha o'zgartish hamda qo'shimchalar kiritilgani, parlament va siyosiy partiyalar o'rnini qonuniy jihatdan kuchaytirilgani ta'kidlab o'tildi. O'z navbatida Osman Mesten saylovning konstitutsiyaviy qoidalar va xalqaro saylov standartlariga muvofiq saylov kodeks asosida o'tganligini qayd etdi. Qirg'iziston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi deputatlari Ilhom Mananov, Azizbek Tursunboyev bilan uchrashuvda mehmonlarga taraqqiyotning yangi davrida yurtimizda amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar haqida ma'lumot berildi. Uchrashuv davomida mehmonlar tomonidan yurtimizda kechgan saylov jarayonlari yuqori saviyada tashkil etilgani, yangi siyosiy texnologiyalardan unumli foydalanilgani, aholining siyosiy madaniyati yuksalib borayotgani, xususan ilk bor ovoz berayotgan yoshlarning faolligi kuzatilgani ta'kidlab o'tildi. Ayniqsa jismoniy imkoniyati cheklangan saylovchilarga yaratilayotgan sharoitlar e'tiborga molik ekani qayd etildi. Muloqotda o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlash masalalari ham muhokama qilindi.